Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ikki og'zim massaj to'g'risida to'xtab o'tib ketamiz. Qachon, qaysi paytlari, qanday? Bu hali o'zbek tilida aytamiz, uqalash deymiz-ku. Xo'sh, u qaysi paytlari efekt beradi? Qachon, qaysi paytlarda undan foydalanish kerak? Endi sog'lom odam ga massajda xudo xohlasa zarari yo'q, foydasi bor. Endi massaj ko'proq ozgina mana sport bilan shug'ullanish, shunday holatlarda olingan massaj eng foydali massaj hisoblanadi. Insonning semirishligiga sal etlarni normal holatda bo'lishligiga, suyaklar o'zini ushlashligiga, xudo xohlasa, foydasi ancha yaxshi. Endi shunday narsaki, nimaga deyiladigan bo'lsa, butun hujayralar, butun kletkalar harakatda bo'ladi. Sport bilan shug'ullangan odamda-da. Butun organizm harakatda bo'ladi. Endi massaj bilan haligi narsalar o'zini normativ holatlarini ushlab oladi. Endi masalan sportsmen odam bilan oddiy odam o'rtasida ancha farq bor. Nimaga deydigan bo'lsa, sportsmen odam chiniqqan, sport bilan shug'ullanib yuradigan odam narsalarga, holatlarga, issiq sovuq deymizmi, hammasiga hisobda chiniqqan. Masalan, ikkalasi bir joyga teng yuguradigan bo'lsa, albatta sportsmen oldin yetib boradi. Haligi bo'lsa, nima bo'lsa bo'ladi. Aynasa mana hozirgi kunda mana mini stadionlar chiqib ketib, sportdan umuman xabari yo'q odamlar doimiy travma oladigan bo'lib qoldi. Bunaqa bo'lsa shu futbol maydonidami deb qo'yamiz, ha deyshadi. Nimaga deydigan bo'lsangiz, ularda masalan oddiy bir bunday harakat qilib, shug'ullanib turishlar bo'lmaydi, lekin bitta tushganda napryjonniy masalan to'p tepish, bitta katta o'yda orqasidan qo'yish deymizmi? O'shinda qattiq harakatlar bo'ladi, qattiq harakatlar bo'ladi. Yiqilingan, oyoq singan, uyer singan, qo'l singan, tayda qoliban sinib ketgan. Endi juda ko'p shikastlarda, travmalarda, ya'ni shikastlarda shu futbol maydonlarida olishadi. Keyin futboldan qaytgandan keyin 3 kun etim og'riyapti, betim og'riyapti deb yotadi. O'shaning uchun ozgina bo'lsa ham, har kuni ozginadan bo'lsa ham shug'ullanib, albatta massaj qilinib turgani ma'qul bo'ladi. Endi massaj muskullar. Endi shunday narsaki, insondagi suyak masalalari ham shug'ullangan odam shunday holatki, mana qop quradiganlar, mesho quradiganlar deymiz. Bosh miya, endi biz tabobat nuqtai nazaridan kelib chiqqan holatda gapiraveramiz bu narsalarni. Endi bu shunday narsaki, mana qop quradigan odamlarda shunday holat bo'ladiki, qopuradigan odamlarda bosh miya insonni shu darajada moslaydi. Qo'l mana uryapti, picha urishni boshlagandan 2 kun, 3 kundayoq o'sha bosh miya haligi ili to'ldirishni boshlaydi. Qo'l tomonga-da, bilak tomonlarga. Haligi insonni bilagi to'lishib boraveradi. Qattiq chiroyli holatda to'lishib boraveradi. Masalan, shug'ullanib yurdi, bilak to'laveradi. O'shuning uchun shug'ullanmagan gavdali odam bilan shug'ullangan kichkina odamni ham farqi nihoyatda katta. Nimaga? Bosh miya doim uryotganini hisobga olib turib, katta quvvatni qo'l tomonga jo'natdi. Uje haligindagi suyaklar uje baquvvat. Yugurish, tepish, boshqa bo'laklar bilan shug'ullanganidan oyog'i baquvvatlashib boraveradi. O'tir, tur, shug'ullanishlar bilan. Bu narsani hammasini ligrovkasini qiladigan bosh miya. Endi qarangki,
shug'ullanmagan odam. Shug'ullanmagan odam keyin haligi 5 ta tushkunlik boshiga bir paytda tushlik bilan deb aytamiz-u, rak hujayralar insonda sistematik buzilishga sabab bo'ladigan holatlar bo'lishligi. Xo'sh. O'shinday odamlar keyin o'sha rak hujayralarida buzilishli bo'lgan odamlar yo ichki organizmida kuchli kasallik bo'lib, organizm kasallik bilan kurashayotgan odamlar. Ularda massaj masalalarida ehtiyot bo'linadi. Nimaga deganda suyaklar mo'rt bo'ladi, o'ta mo'rt bo'ladi. Nimaga? Bosh miya boshqa joyga tashab yotibdi-da. Quvvati boshqa joyga tashab yotibdi. Kerak bo'lsa yurish turishga jitsaga yaraydi, qolgan hamma quvvati ketdi. Kasallik bilan kurashyapti. U narsa u yerda masalan to'satdan bunday qatta bosib qo'yishlik bilan ham suyakda yorilishlik, sinishlik holatlari bo'lib qolishi mumkin. O'shuning uchun bunday hozirgi sanab o'tgan odamlarimizni massaj qilishlikda ehtiyot bo'linadi. Kuchli massajlar, bosim massajlar, ayoq bilan massajlar qilinmaydi. Keyin yana qilinish mumkin bo'lmaganlar. Bu eng asosiylaridan bittasi xo'sh, tortishib qolingan qo'l yo ayoqlar. Tortishib qolingan a'zolar qaysi tomondan? Miya sistemasidagi buzilishlarning oqibatida miya tomonidan tortib qolingan joylarni qattiq massaj qilishlikdan biz qaytaramiz. Qachongacha? To miyadagi narsalar qo'yib yuborguncha. Ushlab turilgan narsalar qo'yib yubormasa, odamga qanday bolalarga ayniqsa bu chaqaloqlarda unaqa holat bo'ladi. Nogiron bolalar o'zi nogiron. Ha desa massajga buyurilaveradi, borib massaj qilinaveradi. Haligini ko'rsa shiliq-shiliq haligi bunday. Kursiyada bitta turib borib, bunday tepasidan bunday ilib qo'ysangiz, hamma yoq shildirab turadi. Xuddi o'shunga o'xshatib tashlashgan haligini bosaveribdi. Ulanayotgan nerv sistemalari uzilib ketadi. Mayda nerv sistemalari uzilib ketadi. Nimaga deganda tepadan ushlab turibdi, tarang qilib tortib turibdi. Biz uni majbur qilishligimiz bilan biz haligi joyda uzishlar olib kelamiz xolos. Endi shunday holatki unga qachon ruxsat beriladi deydigan bo'lsa, bunga ruxsat beriladi. Miya sistemalari asab tizimini qaysi qismidan ushlab turgan bo'lsa, o'sha narsalar qo'yib yuborgandan keyin ruxsat beriladi. Unda ham qattiq emas. Nimaga deganda, haligi bola endi nogironlikda chiqyapti, hali normativ holatda ushlab bo'lgan yo'q. Unda ham asta-sekinlik bilan massaj qilinsa bo'laveradi. Lekin hozirgi kunda endi men hozir bunday hamma eshitsin deb qattiqroq gapirganimiz, hozirgi kunda nogiron bolalarni 100% uchralgan bo'lsa, 100%iga massaj yoziladi. O'sha noto'g'ri narsa. Endi uzr, sen qattan bilasan, nima biror joyda o'qib bo'lganmisan degan gap bo'lishi. Meni o'qiganim mana bilasizlar, odamlarning o'zi kitob, meni kitobim odamlarning o'zi. Odamlarning o'zidan olinadigan ma'lumotlar hammasi. Aytamiz, biz gapimizga Xudo xohlasa, bu hayot dunyoda ham, qiyomatda ham javob beramiz. U bitta gap insonning og'zidan chiqqan gap hukm hisoblanadi. Ya'ni hukm nimasa fatvo. Buni javobi og'ir. Endi o'shuning uchun bu tajriba holat, masalan qancha nogiron bolalar masalan hayotga qaytib ketilayotgan bo'lsa, alhamdulillah biz o'sha narsalarni hammasini yeb ichishidan tortib to massaji yu uyda qaraladigan holatlarigacha bizni nazoratimizdan chetga qolmaydi Xudo xolasa. Hammasini hisob kitobini olib, chiroyli holatda haligi insonlarga tavsiyalar berib boriladi. Xo'sh. Endi shundoq ekan, o'sha narsalar qo'yib yuborgandan keyin miya asab tizimiga taalluqli bo'lgan narsalar qo'yib yuborilgandan keyin haligi insonda aytganimizdek mayin holatda massaj qilishli mumkin.
Ali go'daydi ham, bolani ham mayin holatda. Endi mayin holatda deganimiz nimaga? Xo'sh, miya sistemasidan qo'yib yubordi. Haligini nogironlik holatida ancha muncha uzilgan asab tizimlari bor. Nima birdaniga bunday riski yurib yo haligi yaxshi bo'lib birdaniga ketmaydi. Endi jicha vaqt kerak bo'ladi asab tizimlarini ulanishligiga. Biz bu narsani juda yaxshi bilamiz alhamdulillah. Uzilgan asab tizimlari bizda ulanadi bu narsa. Inson bor-ku, insondagi asab tizimlar albatta ulanadi. Kimlarda ulanmaydi? Tamam, bitta ketdimi, tamam deyiladi. Yo'q, ulanadi. Masalan, mana ulanish jarayonlarini inson o'zlari ham kuzatishligi mumkin. Yotganda tushida vahimali tush ko'rib qolishliklar. Baqirib turib ketishliklar. Bir joydan ig'irib olishliklar. Ha? Yo bo'lmasa bir chuqurlikka tushib ketyapti, haligi joydan o'tib ketib qolishlik holatlari. Har xillaligi stress holatlariga bitta kelib o'tib ketish holatlarida haligi insonda ma'lum darajada ulanyapti haligi narsa. Asab tizimiga ta'sir doiralari haligi joyda ketyapti. Miya, organizm nihoyatda chiroyli holatda kurashyapti, daraja yaxshi bo'lyapti, yuqorilashyapti. Shun bilan sekin-sekin vaqt o'tishi bilan ulab-ulab turib miya sistemasidan qo'yib yuborgandan keyin ma'lum kundan keyin uje haligi narsa o'zini ko'rsatib boshlaydi. Mana hozirgi safar mana til bo'yicha aytib ketdim, mana anu kelgan mana hozir gapirgan bo'laman. O'tgan safar kelganlarda gapirmas edi. Mana xudoga shukr, mana domda ko'rib qo'ying deyapti-yu alhamdulillah. Bu ham Alloh taoloning ne'mati. 2 oy bo'ldi, 2 oy mikin 3 oy bo'ldi. Ya'ni haligi nimaga keldi? Faslga keldi, kelib davolanyapti. Bu o'sha mana javob berganimizdan keyingi vaqt ichida ham ulanib uje bola uje gapirishdi, harakatni boshlab qo'ygan. O'shuning uchun massaj masalalarida ehtiyot bo'linadi. Endi buni masalan hammasini ham o'zining mutaxassislari bor. Mutaxassislari bor, lekin haligi dadam rahmatli aytardi-da, o'g'lim ustadan usta bo'lmasangiz, usta somen derdi. Buni tayda juda katta ma'no yotar ekanda. Nimaga? Siz o'zingizga o'zingiz uchun qilayotgan narsa. Shu narsa planu proyekt hammasini yaxshi bilishingiz kerak. Xudo xohlasa, inshaalloh, Xudo xohlasa, keyin bemalol haligiga yo'l-yo'riq ko'rsataverasiz. Demak, siz masalan qaysi holatlarda massaj qilmaslik kerakligini mana bilib oldi. Bemalol mutaxassisiga yuborilganda ham siz haligi narsalarga nihoyatda bir ehtiyot bo'lib turasiz. Endi mutaxassislar qaysi tomonni yaxshi bilishadi. Endi yana massaj masalasida mana o'z qiladigan bo'lsangiz, saxot strelkasiga eshitib olinglar. Bolalar saxot strelkasiga qarama-qarshi holatda harakat qilasiz. Tushuntirdimmi? Masalan, insonda silashli holatlar, ha, massaj qo'l bilan deb silab ketishli holatlarida saxot strelkasiga qarama-qarshi bo'linsa, Xudo xohlasa, asab sistemalarini ulanishligiga nihoyatda katta yordam qilasiz. Tushuntirdimmi? Massajlar bo'yicha savollar bormi? Bor. Ha, bering testa qizim. Tuyaning oyog'ini kishig'ida massaj qildirganmiz. Tekislanib ketgan, lekin vaqti bilan oyoq og'rib turadi-da. Aha. Bitta sovuq ketsa ham og'riydi. Bu nimadan bo'lsin? Qanchada tekislangan? 1,5 yil massaj qilgan. Ha, 1,5 yil ichida insonda o'zini immunitet, quvvat degan narsasi bo'ladi-da qizim. U narsa siz uxlaysiz, u uxlamaydi. Siz yeb ichsangiz ham u o'tirib olib yeb ichmaydi. Doimiy harakatda bo'ladi. Tirik ekanmiz, immunitet doimiy kurashda bo'ladi. 1,5 yil ichida bosh miya butun quvvatni haligi joyga oyog'iga tashladi. Yeb ichishlari yu boshqa bo'laklari mana joyida bo'lgan, ha, shunaqami? Yeb ichishlar joyidami? Ana. Miya kurashib kuchayib haligi narsani yenggan. Lekin haliginga taalluqli bo'lgan narsalar bo'lgan yo'q. O'shuning uchun oshiqcha masalan qo'yvorib bo'masdan turib qilinganda oqibatida ham keyin oyoqda og'rib qolishlar bo'lishdiki. Asab tolalarining uzilib ketishligining oqibatida bo'ladi bu narsa. O'shuning uchun
Oshuning uchun endi unda ko'proq endi issiq o'tkazib, hozirgi aytganimdek, issiq o'tkazib turib, masalan, issiq qo'y yog'i, ha? Qo'y yog'ini ham isitgan holatda saxot strelkasiga qarshi holatda oyoqlarini massaj qilsangiz, xudo xohlasa, o'sha vaqti-vaqti bilan og'rib turadigan oyoqlar og'riqlardan qutuladi. Tushuntirildimmi? Yaxshi. Yana bormi savollar? Yo'q, yog'lar afzal hisoblanadi. Tabiiy narsadan foydalangan ma'qul. Endi masalan hammasini, masalan endi bu to'g'risida gapirsa gapimiz ko'payib ketadi. Quloq, ko'z, burun, yuz qismlari, bosh qismlari, masalan oldi qism, yumshoq, qattiq qismlar hammasini, barmoqlar hammasini o'ziga yarasha massaj uslublari bor-da. O'sha holatdan chiqmagan holatda, chiroyli holatda qilinadi. Endi albatta tabiiy narsadan foydalangan ma'qul. Tushuntirildimmi? Yaxshi, erishish uchun hali ko'p gapirmadik. Nimamiz ko'payib ketib qoladi. Yana bormi? Bo'linglar. Yo'qmi? Yaxshi, assalomu alaykum, rahmatullohi va barakotuh.